Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Azbek ukamizni xonadonidan sotiladigan yosh munajjimlar o'ta ko'p ekan bugun. Mana akalar. Mavol. Videoni albatta oxirigacha ko'ring. Bugun hafta kuniga shanba, 2024-yil 24-avgust. Ukamiz mana metrlarda olib kelib tayyor bo'lib. Assalomu alaykum obunachilar. Bormisiz? Shapkalarni ham yomondan kiyib keldi. Yomondan keldi. Bugun mol narxini sindiraman, xudo xolasa. Gap yo'q. Muzikalarni o'chirib qo'yinglar, telefonlar. Hop, bugunga nechta o'ka? Bugunga hammasi bormi? 30 ta 25 ta. 30 ta 25 ta. Qani qaysi tarafidan boshlaymiz bo'lsa? Maydan ponni boshlayveramiz. Mana shu tarafidan boshlayveramiz. Akalar layklar bostirib o'yinglar, xudo xolasa ukamiz. Har safar yengil qo'yibdi. Bu safar ham 10 ta bayda sani 3 6 9 10 10 ta bayda sani. Bu safar ham narxlarni sindirib yuboraman deyapti qani. O'ta arzon bo'ladi. O'yin o'lchab qo'yamizmi? Metrni sindirib yubormay bo'ptimi? Qani? 99 98 ekan. 99 98. Mana 1 metrlik metr o'zi ko'rib turibsiz. Shunday qo'yavering bo'ldi. 1 metr ketmagan holatda ekan. Bo'ldi, hammasini o'lchash shart emas. 1 metrligi ham bor ekan. Eng kichkinasini o'lchang endi. Yetiram tushib ketib qoldi. Yosh oyliklar qanaqa ukam? Ular 5 oylik, 6 oylik shunaqa. Qachon yetib keldi ular? Ular kechaga chiqirin kelgan. Charchog'i bor demak, a? Ho'm, deb turib, o'lcha qo'yaylik. 92. 90, 90 qolishi o'zi. Ha, kichkinasi 90 dan sal pastroq qolgani. 95 ga olishaveradi. Bo'ldi. Qani, puli qanaqa aytamiz endi? Puli 5 milliondan kam bor aka. Quyuqsi yo'q. Tashlar, o'naktas. Mash bitta bayla o'tirganlarni 12 tani 5 million ana 5 milliondan telefon qo'lish olsin tushib beramiz. 9 ta 12 ta ekan. Yarqa boshlardan oldidan bitta ko'rsatib qo'ying. Endi aytgan narxingizni bu yerda hammasi xohlagan narsa 5 milliondan, to'g'rimi? 5 milliondan tanlab olish olsin 4 million 800 ming so'mdan optimga olsa Samarqandgacha hammani olsa borib beraman oxiri. Optim bahosi 4 million 800 ekan. Optim bahosi 4 million 800 ming so'mdan 5 milliondan bitta olsa ham xabar beraman. Toshkentgacha bitta olsa xabar beraman. Yo'q, yo'q. Eng kichkinadan necha puldan chiqarib berasiz? 4 million 600 mingdan chiqarib beraman. Nechta chiqaring? 2 ta. Mana shularni ko'rsatib qo'ying. Chekadagi ikkalasini? Ha, o'sha ikkos. 4 million 600 dan. 3 ta ham chiqarib beraman. Buni chiqarib beraman. Cho'lasini. Cho'lasini. 4 million 600 ming so'mdan. Bu polvonlar. O'ta kichkinalardan ishlayapti. Polvonlar, nimaga polvonlar? Tinchmi? Ay, yaxshi. Zorida ektiramiz yana. Ha, necha pul endi ular? Kichkinalar. 3 million 600 dan beraman. Toshkentga kelsak beraman. Qo'ydi pulida. Ish bo'qilish olsun. Pullar soni 20 ta. Mashindan bormi 20 ta? Ha, 20 ta bor bunda. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan. O'tdi yatmi ular? O'tdi, va ta'tir jamaydi. Qani, o'lchab qo'ying. Ular shu. Choyli tarafda to'g'ri. Keskarib shu. 80 senta. Ya, yo. Eng asos sog'lom deng. Bir hafta 10 kun bulay sinov bu. Mana O'zbekiston. Bizim garantiya. Jannatmagan yurtimizga ko'z tegmasin. Mana musofirda ko'rib, ko'rmoq bor, yemoq yo'q degan akalarga jo'nat qo'ying, mayli ko'rib tursin. Bular 6 bosh. 6 bosh. Bular necha oylik? Bular 6 oylik. 6-7 oylik atrofida. 6-7 oylik atrofida. Ha, qo'llarini ham bir aylantirib ko'rsatib qo'y. O'lchab ko'raylik ham ularga. O'lchaychi bo'yini. Sog'ligidan shikoyati yo'qmi? Sog'ligi 10 kun garantiya ekan. Bo'ldi. 1 metr chekan. Bo'ldi. 1 metrga yetib yetmagan holatda. 1 metr. Pachka-pachka ekan-da buguni. Ha, bu pachkaga necha olishaveradi? Ularga ham. Bu pachkaga necha beraman bularni? 5. Ha, 5 milliondan. Talabalari tafovut 5 milliondan tanlab olsin, 4 million 900 ming so'mdan hammani olsa beraman. Atigi 100 ming optimga. Ha, bo'l. 4 million 800 ming. 4 million 800. 6 ta. 6 ta bir joyga ket. Buni ishchi katta. Bu zo'ridan bitta. Bitta. Kattaroqdan ekan-da. Metr yetmay qolsa kerak bo'yiga. 1 metr yuqori bu. Ok. 1 metrdan oshiq ekan. Ha, 1 metrdan. 1 metrga olishaveradi. O'ta sho'x, bu arqonga tushmaganmi deymanda? Arqonga tushmagan. Yaxshi. Mana necha pul aytaman? 5 million 800 mingga beraman buni. 5 million 800.
Dastlabki. Qayerga shu beradi? Dastlabki qayerdan qayergacha nechta olsa? Xo'p, hamma olsa Samarqandgacha. Birdan olsa vodiy bo'ladi. Toshkentgacha. O, Toshkentgacha. Gap yo'q. O'zingda mashina bor? O'zimizda yo, shopiga bishamiz. Sheriklarda borning. Yaxshi. 12 3600 ming so'm. Dastlabki qilib olib beraman ularga. Zo, o'tdi yapti. O'tdi. Ularni hozir yeylovga qo'yib olsang, bemalol o'tdi yuradimi? Ha, yuradi. Oxirda ham yuradi. Oxirda ham yuradi. Gap yo'q. Akalar mana o't yedimi? Yeylovga qo'yib olib tashlab olsak, yedimi degan akalarga so'rab ketyapman. O'zim ham aslida bunaqa buzuvchilarni boqib ko'rganmiz. Yeylovda ham, onasini tagida ham yursa bo'lar. Lekin bular sutdan chiqqan hammasi. Ha, sutdan bemalol olib borib. Hammasi chiqqan sutdan. Boqsangiz, xudo xolasa. Natijasi bo'laveradi. Ha, o'ta zo'r bo'ladi. Narxlar muhim emas. Har safar aytaman. Qimmat bo'lsa ham, arzon bo'lsa ham savdo qilib yana tushirib olaverasizlar. Telefon raqamini ayting. 95842-33-34 94-502-15-62 24 soat telefon qilib so'raydi. Gap yo'q. Mobada o'chirib olsangiz, demak, mol tugagan bo'ladi, to'g'rimi? Yo'q, bizda hayotda o'chirilmaydi. Ha, yaxshi. Akalar, hammaning chorvasiga uzilmay telefon qilishaveradi. Gap yo'q, hammaning chorvasiga topganing Alloh baraka bersin. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Ajdanaga tushib qolsan, nariga odam telefon qilishaveradi. 15-62. Gap yo'q. Azbek ukamizdan. Azbek, men darzan narx. Gap yo'q. Buni obunachilarimiz o'zi fikrlarda qoldiramiz. Like the boss, gazini bosib turishadi xudo xolasa. Zo'r. Akalar, mana shunchalik olib kelib, mana xalqqa ko'rsatyapti. Qo'llab-quvvatlab, mehnatini qadriga yetkazib, bittadan like bosib qo'yamiz. Like uchun ishlayapmiz, deyapti-yu. Xudo xolasa. Yashang ekan. Ertaga ham olamiz, xudo xolasa, joyga. Yana kelyaptimi? Ertaga keladi. Yana kelyapti ekan, akalar. Yo'lga chiqsangiz, ertaga mana shuni sheriklaridan yoki bundan kattaroqdan keladi. Chiroqlardan keladi. 4 million atrofida keladi. Hamma yomon.